Salom do'stlar. Hozirgi vaqtda vertolyotlardan ham tinchlik yo'lida, ham harbiy topshiriqlarni bajarish uchun foydalaniladi. Qay maqsadda qo'llanilishidan qat'iy nazar, har birining o'z xususiyatlari mavjud. Hozirgi zamonaviy harbiy vertolyotlarning eng ilg'or xususiyatlaridan biri bu uning tezligidir. Ba'zan qo'shinni yoki yukni jang hududiga yetkazish, jabrlanganlarni imkon qadar tezroq u hududdan olib ketishda juda ham muhimdir. Harbiy topshiriqlarni bajarish davomida samoda uchish vositalaridan a'lo darajada foydalana olish g'alabaga erishishning asosiy kalitidir. Va bu borada harbiy vertolyotlar eng qudratli yordamchilar hisoblanadi. Vertolyotlar har qanday joyda qo'na olishga va yuqori tezlikda harakatlana olishga qodir. Ayrim vertolyotlar shunchalik og'ir yukni ko'tara olishadiki, u yukni hattoki yuk tashiydigan samolyotlar ham eplay olishmaydi. Demak, qaysi vertolyotlar eng yuqori tezlikka ega? Ulardan qaysi biri zudlik bilan yordamga kela oladi? Ushbu savollarga javobni bugungi video lavhamizdan bilib olishingiz mumkin. E'tiboringizga dunyodagi eng katta tezlikka ega bo'lgan harbiy vertolyotlar reytingini havola etamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Augusta AW101 maksimal tezligi soatiga 310 km ni tashkil qiladi. AW101 og'irligi o'rtacha vaznda bo'lgan yuklarni ko'tarishga mo'ljallangan hamda harbiy va fuqarolik maqsadlari uchun ishlatiladi. Vertolyot Buyuk Britaniya, Daniya va Portugaliya kabi davlatlarda Merlin nomi bilan mashhurdir. Vertolyot ekipaji 1 yoki 2 kishidan iborat bo'lishi mumkin. Suv osti kemalariga qarashli modellarida esa yana 2 ta operator uchun ham joy bo'ladi. Yo'lovchi tashish sig'imi 30 ta harbiy yoki 16 ta yaradorni sig'dira oladi. Shuningdek, vertolyotning yangilangan modifikatsiyalari 4 ta davlatda, ya'ni Buyuk Britaniya, Italiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va Yaponiyada ishlab chiqariladi. Videoyimizni Augusta Westland AW139 vertolyoti davom ettiradi. AW139 ning maksimal tezligi soatiga 306 km. O'rtacha vazndagi 2 ta dvigateldan iborat yangi avlod vertolyoti bo'lib, yuqori parvoz texnikasi va yuqori xavfsizlik darajasidagi parametrlarga ega. Bu vertolyot Italiyaning Leonardo Helicopters korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan va o'ziga o'xshash vertolyotlar ichida Amerika fuqarolik aviatsiyasi va Yevropa aviatsiya xavfsizlik agentining qoidalariga kiritilgan va so'nggi o'zgarishlarga mos keladigan yagona vertolyotdir. Vertolyotning xavfsizlik tizimiga keladigan bo'lsak, u elektromagnitli impulslar va kuchli elektromagnitli maydonlardan himoya qilish tizimi bilan jihozlangan. Bundan tashqari, muzlatishga qarshi o'rnatilgan tizimi bo'yicha o'ziga o'xshash vertolyotlar orasida birinchi o'rinni egallaydi. Mi-35Mi maksimal tezligi soatiga 310 km ni tashkil qiladi. Bu vertolyot Mi-124 vertolyotlarining yangilangan modifikatsiyasi bo'lib, zirhli qurol va transport vositalari va quruqlikdagi kuchlarni olovli otishma bilan yo'q qilishga mo'ljallangan. Vertolyot 8 ta harbiy va 4 ta yaradorni sig'dira oladi. Ekipaj a'zosi 2 ta yoki 3 ta bo'lishi mumkin. Shuningdek, vertolyotda yangi buriladigan avtomat va elostamerli podshipniklar o'rnatilgan. Vertolyotdan nafaqat Rossiya, balki yana Venezuela, Iroq, Braziliya, Nigeriya, Mali, Pokiston, Ozarbayjon va Qozog'iston davlatlarida ishlatiladi. Boeing CH-47 maksimal tezligi soatiga 315 km ni tashkil qiladi. Amerika tomonidan ishlab chiqarilgan ushbu vertolyot og'ir vaznli harbiy vertolyot toifasidan bo'lib, 2 ta gaz turbinali dvigatel va 4 ta qo'nish moslamasi bilan jihozlangan. Yana vertolyotda yordamchi agregatlarni qo'llash uchun quvvati 71 kilovatdan iborat Solar T26 T2V yordamchi quvvat blogi o'rnatilgan. Vertolyotning radio elektr uskunalari standart holatda bo'lib, vertolyot 1960-yildan beri foydalanib kelinmoqda. Boeing CH-47 20 tadan ziyod davlatlarning qurolli kuchlari safida xizmat qiladi. Amerikadan tashqari 1970-yildan boshlab Italiya va Yaponiyada ham ishlab chiqarilgan. Keyingi vertolyot Rossiyada ishlab chiqarilgan. Uning nomi Mi-28N deb nomlanadi. Laqabi Tun ovchisi. Maksimal tezligi soatiga 324 km ni tashkil qiladi. Ushbu zarba beradigan vertolyot 1996-yil
14-noyabrda ilk parvozini amalga oshirgan. 2006-yildan boshlab esa seriyali ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilgan. Bugungi kunda vertolyotning yangi modifikatsiyalari bo'lib, u yuqori aniqlikdagi qurollardan foydalanishi mumkin va yangi boshqaruv tizimi bilan ham jihozlangan. Shu bilan birga vertolyot guruhda yoki boshqa samolyotlar, vertolyotlar va dronlar bilan o'zaro aloqada bo'lgan holda harakatlana olishi mumkin. Vertolyot yaxshigina manyovrlik harakatlarini amalga oshira oladi. Vertolyotning kabinasi o'ta chidamli zirhdan tayyorlangan. Korpusining zirhi 20 mm kalibrdagi yuqori portlovchi qismli chig'anoqlarning zarbasiga qarshi bardosh bera oladi. Keyingi qurilma NH-90. Bu vertolyot bizni nimasi bilan ajablantira oladi? Maksimal tezligi soatiga 324 km. Mana qarshingizda ko'p maqsadli vertolyot. Bu Eurocopter deb ataluvchi fransuz va nemis korxonalari tomonidan yaratilgan. Uning ikki xil modifikatsiyasi bo'lib, taktik qo'shinlarni tashish uchun taktik transport vertolyoti va NATO fregat kema vertolyotlari. Buning ilk parvozi 1995-yilda amalga oshirilgan. Vertolyot eng qiyin sharoitlarda, kunduzi, kechasi, quruqlik va suv ustida ishlashga moslashtirilgan. Dengizdagi harbiy topshiriqlarni bajarish mobaynida juda yaxshi natijalarni ko'rsata oladi. Ekipajlari soni 2 ta uchuvchidan iborat va 20 ta harbiyni sig'dira oladi. NH-90 suv osti kemalariga qarshi boshqariladigan torpedolar, chuqurlik bombalari, umumiy vazni 700 kilogacha bo'lgan havo turkumidan boshqariladigan raketalar bilan qurollangan. K-52 Alligator maksimal tezligi soatiga 350 km ni tashkil qiladi. Birinchi parvozi 1997-yilda bo'lib o'tgan va 2008-yildan boshlab seriyali ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yilgan. Vertolyot ekipaji 2 ta uchuvchidan iborat. Uchuvchilar kabinada yonma-yon o'tirishadi va shu jihati tufayli harbiy vertolyotlar ichida K-52 yagona hisoblanadi. Chunki boshqa vertolyotlarda uchuvchilar birin-ketin o'tirishadi. K-52 Alligator har qanday sharoitda va har qanday ob-havoda tanklar, zirhli va zirhsiz transport vositalarining har qanday turini aniqlash va ularni yo'q qilishga mo'ljallangan. Shuningdek, har qanday hududni patrul qila oladi. Harbiy konvoylarga hamkorlik qilishi va havoda yong'inli otishmalar orqali qo'llab-quvvatlashi mumkin. Vertolyot zirhli kabinadan iborat bo'lib, yirik kalibrdagi avtomatlar hamda kichik kalibrdagi zambaraklarga qarshi kuchli himoyalangan. Vertolyot 4100 metr balandlikkacha ko'tarila oladi. AH-64D vertolyoti. Uning maksimal tezligi soatiga 365 km ni tashkil qiladi. Qarshingizda bugungi kundagi eng qudratli vertolyot. 1970-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari armiyasi qo'mondoni ishlab chiqaruvchilarga bir qator talablar qo'yadi. Yangi vertolyot har qanday ob-havoda va kunning istalgan vaqtida, hattoki dushmanning havo hujumiga qarshi mudofaasi, dushman tanklariga faol ravishda hujum qila olishi, talablarga yana manyovrligi, o'zini o'zi bura olish harakatlariga ega bo'lish xususiyatlari qo'shiladi. Bu talablarning deyarli barchasi amalga oshirilgan. Vertolyot korpusi o'ta mustahkam materiallardan tayyorlangan. Ekipaj kabinasi polikarbonet bilan qoplangan. O'rindiqlar lapach tandemi asosida joylashtirilgan bo'lib, birinchi o'q otar o'rindig'i, undan sal balandroqda hamma narsani yaxshi ko'rinishi uchun uchuvchi o'rindig'i joylashtirilgan. Vertolyotning eng muhim xususiyati unga o'rnatilgan AN/APG 78 mm to'lqinli radari bo'lib, uning masofa oralig'i 8 km ni tashkil qiladi. Bu radar 206 ta nishonni kuzata olish imkonini beradi. Shuningdek, radiolokatsiya maydonlarini aniqlab, raketa hujumi haqida xabar bera olishi mumkin. Shu bilan birgalikda past balandlikda ham uchish imkoniyatini yaratadi. AH-64D ning asosiy raqibi va bugungi dasturimizning g'olibi. Uning nomi Eurocopter X3 deb nomlanadi. Maksimal tezligi soatiga 472 km. Fransuz va nemis hamkorligidagi Eurocopter korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Vertolyotning uncha katta bo'lmagan qanotlarida ikkita tortiladigan vint joylashtirilgan. Orqa tomon Finstrom vinti olib tashlanib, ularning o'rniga standart ikkita dum, ikkita vertikal stabilizator va rul o'rnatilgan.
Qanotlarning tugaydigan qismida 5 ta pichoqli qo'shimcha tortish propellari joylashtirilgan. Bu vertolyotga quturgan Rolls-Royce Turbo Mega RTR 322 dvigatellari o'rnatilgan. Dvigatellarning har biri 2200 ta ot kuchiga ega. Ushbu uchish vositasi ko'p miqdorda ishlab chiqarilmagan. Bu boradagi ishlar hali ham davom etmoqda. Eurocopter X3 ning birinchi parvozi Fransiyada 2010-yilda bo'lib o'tgan. 2013-yilning 7-iyunida bu vertolyotning tezligi soatiga 472 kilometrgacha yetgan va vertolyotlar ichida X3 norasmiy rekordni o'rnatgan. Harbiy vertolyotlarning qaysi biri ko'proq sizni hayron qoldirdi va ularning qaysi biri qurolli kuchlar safida xizmat qilishga yaroqli? O'z javobingizni izohlarda yozib qoldiring. Video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Ko'rishguncha xayr.